kirib Moliki Rizvon nima qildi Jannatga kirib Moliki Rizvon nima qildi Rasvoyu malak bo'ldi-yu shayton nima qildi Ulmama hava tug'ib berdi odamiy zotni Ulmama hava tug'ib berdi odamiy zotni Kemaya satib muq bilan to'fon nima qildi Kemaya satib muq bilan to'fon nima qildi Yusufni firoq qiyda mudom yig'ladi Yoqub Yusufni firoq qiyda mudom yig'ladi Yoqub Misr eliga shoh bo'ldi-yu Kanon nima qildi Misr eliga shoh bo'ldi-yu Kanon nima qildi Iskandar yig'ib oldi butun qo'shki to'rni Iskandar yig'ib oldi butun qo'shki to'rni devlara farmon berdi-yu Sulaymon nima qildi devlara farmon berdi-yu Sulaymon nima qildi Dunyoni yig'ib o'ziga do'st ayladi qorin Bilginki vafo qilmadi qorin nima qildi Merojga chiqib haqqa yaqin bo'ldi Muhammad Merojga chiqib Allohga yaqin bo'ldi Muhammad Misr eliga shoh bo'ldi-yu Kanon nima qildi Jabrail kelib o'rtada hayron nima qildi Umrim o'tdi deb yig'lama ey mashrabim miskin
ömrüm öttü deyip yıllamayayım aşrabım üskiyin min yıl yaşayan Hazreti Lukman min yıl yaşayan Hazreti Lukman mı kıldı cennetge kirip maliki rızvan mı kıldı Mısır'ı elge şah buldu kenan mı kıldı